Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib borayotganlar. Mana bunday pechka qo'yiladigan samovarlarimiz tayyor bo'ldi hammomga. Bularimiz 1,5 стенка lik глянцевый material bo'ladi. Kichkinalari 1 million 200 ming so'mdan bo'lyapti. Kattasi 1 million 300 ming so'm. Bularni заказ bergan, заказ bo'yicha tayyorlab beryapmiz. Xo'p, suv ortiqcha suv chiqib ketadigan signal beradigan joyi va kran qo'yadigan joyi. Mana, ko'rishlaring mumkin, qopqoqlari, mana ichki ko'rinishlari. Materiali 1,5 стенка li глянцевый. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Va bizda bundan boshqa mahsulotlarimiz ham bor. Обратка samovarlar va mana bunday, mana, заготовка jarayonlari, mana. Mana bu Jasurbek ukaxoni, mana, argon сварщик. Shu bola uchun ham bittada мощный AMSlar. Mana, yana заготовка jarayonlar. Bizni manzillarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidan bo'ldi, Cho'l qishlog'i. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa, bemalol заказ beraverasizlar. Barchalaringga qo'ldan kelgancha yasab beramiz. Xudo xohlasa, harakat qilib. Manzillarimizni aytib o'tdik. Nomerlarimiz 93lik 040 75 95, 99lik 060 75 95. Kommentariyaga o'z fikr va izohlaringni yozib qoldiraverasizlar. Bittada мощный laykda emaslar. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.